Assalomu alaykum YouTube kanali kuzatuvchilari, sizlarni yana Rocket English YouTube kanalida ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar bilan yana ma'rifaga kirgashib, bugun sizlar bilan Davlat test markazi namuna testini har bitta savolni tahlil qilish orqali ishlab chiqamiz. Albatta, bunga asos sifatida tasdiqlangan darsliklar ro'yxatida va qo'shimcha grammatika kitoblaridan qoidalarni asos qilib ko'rsataman. Sizlar esa bizlarni kuzatishda davom eting. Biz bo'lsa siz uchun foydali kontent yaratishda davom etamiz. Kanalimizda ko'proq kishiga yetib bor videolari ko'proq kishiga yetib borishligi uchun videoni boshqalarga ulashishni unutmang. Like, izoh va podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang. Xo'p, unday bo'lsa boshladik. Odatiy ravishda mana variantini ko'rsataman. Bu ya'ni Davlat test markazini shifri har bitta o'quvchiga, abituriyentga mana shunday raqamlangan test keladi. Bu rus yevroguruh yevropeyskiyda yevroguruh rus tilida ingliz tilida testini topshiruvchilar uchun chiqarilgan ekan, lekin savollar baribir bir xil bo'ladi. Hop, demak birinchi savol. Albatta birinchi testni ishlashimiz avval to'g'ri tarjima muhim o'rin tutadi. Birinchisi o'qib tarjima qilamiz. Mike's picture are as perfect as his. Demak Mike'ning rasmi rasmlari mükemmel kimlikidek de his deyipti. Onun kimlikidek demek tercümesi daha mı özü bölünü tuttu neki degen. Hop his instructor hoşça boladım böyle burada boladı ama tercüme ve burada bitten arası bağlı boladı neki degen hoşmuşça. Burada bu acayip de yok. Da böyle açı instructors kubikte bulabdi. His instructors bu ham değerli doğru gelmedi. Ve size cevap da yani bizde apostrof s egelik yani karatkıç gelişi değil. Özbek dilinde gibi. Karatkıç gelişi şekilde okşaş. Bu hazır bunu gramatik kitaptan kursatı veriyorum. Ctrl F karatkıç ne bana? Apostrof belgisi otlarning qarach kelishiga qo'shimchasiga ishlash uchun ham ishlatiladi. Students dictionary talabalarning lug'ati, the students dictionary talabalarning lug'atlari. Demak, bu nima uchun? O'zbek tilidagi ning akinika. Agar birlikda bo'lsa o'sha so'z, birlikda kelgan so'z, undan keyin apostrof bizdagi tutuq belgisiga o'xshaydi. Undan keyin s agar ko'plikda bo'lsa larning bo'ladigan bo'lsa yoki larniki bo'ladigan bo'lsa ko'plik qo'shimchasi keyin apostrof ishlatiladi apostrof belgisi. Ama bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Agar bizda mana bunday ko'rinishga keladigan bo'lsa bu it isning qisqartmasi hisoblanadi. Shuning uchun bundagi don't xuddi shunga buni uning deb tarjima qilmaymiz. Agar uning bo'ladigan bo'lsa buni o'rtasida hech qanaqa apostrof bo'lmaydi. Itsning o'zi keladi. Xo'p. Demek bunga asos qilib 330-bet va qo'shimcha bu qoidaga qo'shimcha qilib ketaman. Agar birtagi narsa iki kishiga tegishli bo'lsa, masalan, James va Jackning velosipedi bo'ladigan bo'lsa, Jackdan keyin apostrof s qo'yiladi. Agar ularniki alohida ikkita velosiped bo'ladigan bo'lsa, Jackdan keyin ham Jamesdan keyin ham apostrof s qo'yiladi. Va agar ismlar bo'ladi, masalan, s bilan tugaydigan ismlar bo'ladigan bo'lsa, ulardan keyin shunchaki apostrofni o'zini qo'yib qo'ysagan bo'ladi. Va bizda noto'g'ri ko'plik shakliga ega bo'lgan so'zlar bor, masalan, children, geese va yoki boshqa so'zlar o'zi ko'plik qo'shimchasi s bilan, ya'ni lar qo'shimchasi bilan yasalmaydigan otlar bor. Ularda bo'lsa, apostrof qo'yiladi va s qo'shib qo'yiladi. Ya'ni children'dan keyin s keyin apostrof qo'yilmaydi, apostrof s qo'yiladi. Bu narsa grammarly kitoblarida boshlang'ich birinchi nashrda bor edi shunda. Mana bu kitobdan ham ko'rib o'rganib olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Demak, birga esa javob izoh sifatida ko'rsatilgan ingliz tili grammatikasi kitobi. Xo'p, 2. The book speaks The writer's childhood. Demek kitap söz yürütadı yazıcının bolaligi haqida.
To biz bilamiz speak ko'pincha mana shu gaplashmoq, suhbatlashmoq fe'li to speak to bilan keladi. Ya'ni kimgadir gapirish kerak, speak to Mr. Johnson, ya'ni men Johnson Mr. Johnsonga gapirsam bo'ladi, gaplashsam bo'ladimi yoki suhbatlashsam bo'ladimi? Shunga o'xshash keladi. Ammo bu birikma hozir adashmasam 225-chi betlar edi. Da, mana. Predlog bilan keladigan predlog mavzusi bor. Predloglar, preposition. Predloglar mavzusida. Pastroqda bo'lsa kerak menimcha. Da, mana. To speak of haqida gaplashmoq. Buni haqida gaplashmoq deb tarjima qilganimiz testda so'z yuritiladi bo'lsa to'g'ri javob B bo'ladi. Ko'rib turganingizdek shuning uchun javob bo'ladi of va asos sifatida 225-chi bet. Bu bo'lsa keyingi savolimizga o'tamiz. Keyingi savolimiz sifatlardagi darajalar. Biz odatda sifatda darajalar mavzusini ko'rgan biladigan bo'lsak 3 ta daraja bor. Oddiy, quasi orttirma, ya'ni ingliz tilida yana qo'shimcha 2 ta narsa bor. Qo'sh ko'slash va teng ko'slash degan mavzu. Agar testda iki tarafida mana shunday s yoki so s kabi birikmalar bilan keladigan bo'lsa, not so s yoki s keladigan bo'lsa, bunlarning o'rtasida oddiy darajadagi sifat ishlatiladi va o'zbek tiliga dek, ya'ni u teng darajadagi kuchga yoki o'sha sifatga egaligini bildiradi. She is as clever as her sister. Demak, u opasidek aqlli. Aqlli, bilimdon, aqlli. Demak, clever. Clever qo'ysak, bularni bo'lishi mumkin edi, ama bu yerda s kerak bo'lmasdi. Va undan keyin cleverdan keyin girl to'g'ri kelish kerak bo'ladi. Biz hech qachon sifatning o'zi bilan agar otlashmagan holatda kelmasa artikl ishlata olmaymiz. More clever qo'ysak bo'ladimi? Yo'q. Nima uchun? Chunki zam bo'lishi kerak va s bu yerda bir-biriga s ham qiyosiy darajada umuman to'g'ri kelmaydi. The cleverest bo'ladigan bo'lsa iki kishini ko'rsatishimiz kamida 3 kishi o'rtasida eng yoki bo'lmasa umuman o'zi 2 kishini orasida masalan men eng aqlliman deb ya'ni ajratib ko'rsatganda balkim to'g'ri javob C bo'lar edi. Bunga asos qilib ingliz tili grammatikasi yana tasdiqlangan darsliklar ro'yxatini ko'rsatib o'tib ketamiz. Hop, teng qiyoslash. Tamam. Is noun yoki pronoun deb ot yoki olmuş. Is as young as my brother. U akamdek yosh. Ammo 2 martalab, 3 martalab katta yoki past marta deb turib bildiradigan bo'lsak, twice 2 marta, 3 dan boshlab times marotaba degan ma'noni bildirib keladi ekan. Xullas, testimizga asos qilib 147-chi bet. Xo'p. Keyinchalik mana bu qo'shqashlash mavzusini ham aytib o'tamiz alohida. Hozir sizlarga qisqacha ma'nosini aytaman. Bu yerda z artikli sifat qiyosiy darajasi ega kesim yoki ravishni qiyosiy darajasi ham bo'lishi mumkin. Yana xuddi shunday struktura z artikli sifat qiyosiy darajasi ega kesim. Bu qancha bo'lsa shuncha degan ma'noni bildiradi. Hop, keyingisi. Bu word usage deyiladi. Ya'ni so'zni lug'at boyligimizni qanchalik kuchli ekanligini ko'rsatish uchun tarjimasini ko'rsak bo'ladiki the bottle before taking medicine. Demak, nimadan oldin tabletka dorini iste'mol qilishingizdan avval buyruq kabi ekan, fe'l oldinda kelyapti. Uni nima qiling? Include o'z ichiga oling. Exclude bu nima deydi? Exclude tarjimasi to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmas ekan. Exclude degani tushunishim bo'yicha tashqarida qoldirmoqmi? Mana shunaqa ma'nosi bor edi hozir. Exclude. Istisno qilmoq. Tashqarida qoldirish, istisno qilish o'zbek tilidagi ma'nosi kimga qoldi? Float bo'lsa bu qalqib yurish, suzish va mana shunaqa tarjimalari bor. Shake, silkitish. Demak, o'sha dorini iste'mol qilishingizdan avval uni silkiting.
Tercümesi de koydurdu ki cevap C variant. Hop. Türkiye'ye hop. Yine tercümanı birinci oyunda doğru kovalarız. They after the kitten. Kitten bu müşük. Müşük balası. Anı kovayı tayımızı. Onlar nemen ortada. Müşük balası ortada. Yugurdu. Yugur yaptı. Okay. Test takarıp cevap çıkarmış. Acaba bu meydan mı için? Çünkü bir de Hez bar. Hez bizge hatalıgını korusturttu. Rans bu lepte bir de Rans de yine hata var. S. Çünkü present simple'da S. Fakat yine üçüncü şahs birlikte kullanılıyor. Bir de bu üçüncü şahs koplik. D de ise R rendipti. De. Dolu hata. Ne için? Ne gedegende D variantdaki R doğru çıkan bile. Bir de ya running boş gireydi. Keyin tercüme onun pasif voice'ki doğru kemiydi. Yani ben to be fair'le pas participle bok kegen taktırakım. Onların ortadan yugurıştı müşük balası. Da o tuğun aftaram cahilmesi şimdi şu doğru cevap. Bizge onlar ne makhlis yaptı? Onlar müşükçe yani ortadan yugurış yaptı. Hazır bir zaman devam etken iş hareketini bilir yani present continuous. Present continuous'un ikinci namı bu present progressive ham deb ataladi. Keyingisi we'll just go to another restaurant if this one. Bu if shart ergish gaplar. Va buni bilsak bo'ladi. Gapda ikki qism iborat kelayotgan bo'lsa va bizning da if turgan bo'lsa bu albatta shart ergish gaplar bo'ladi. Bunga asos qilib hozir asos va qoidani o'zini birato'la testning grammatika kitobining o'zida ko'rsatib ketaman testning javobi bilan albatta Unreal Condition deb mana real shart tergich gaplar Real shart ergish gaplarning bosh qismida simple future ishlatiladi. Simple future ergish gap esa kelasi zamon o'rnida simple present ishlatiladi debdi. Demak, biz bilamiz shall va will bu future simple, simple future yoki future simple ham deb ataladi. Demak, bizda will mana qisqartma shaklida kelyapti. Endi bo'lsa biz bu tarafda qaysini ishlatarkanmiz? Present simple, ya'ni simple present, present simple. Bu yana will yana future simple future simple bu esa past simple job bu asos sifatida ko'rsatiladi hozir Gapparov ingliz tili grammatikasi 317 bet o keyingisi qo'shma fe'llar phrasal verb yoki bo'lmasa predlog deb ham yashab qolsak bo'ladi He is waiting Ahmad to ask him whether he got the job or not. U kutayapti kimni? Ahmadni. Javob bo'ladi. For. For. Chunki wait for bilan keladi. Hozir buni kitobda albatta ko'rsataman. U Ahmadni kutayapti so'rash uchun undan u ishga kiribdimikan yani ishni qo'lga kiritibdimikan yoki yo'qmi ishga kiribdimi yoki yo'qmi hop bu yerda hozir ko'rib chiqamiz wait mana o'zi qisqa bu gaplarda o'zi ham bilinsa bo'ladi wait for me debdi men kutib tur undan tashqari wait for mana wait for hozir predlog bilan birgalikda kelgan ko'rsataman wait for mana inglizda to listen to wait for ne kutmoq mana active voice passive voicelar nima o'zida ham berilgan ekan hozir predlogda ham ko'rsataman mana forli birikmalar nima o'zida bor ekan predlog mavzusi forli birikmalar 215 216 betlar hop keyingi testimiz Second question. Until the 19th century, the Europeans could travel freely between most countries
without a passport. Demek bu ko'rib turibdiki, xuddi fikrga qo'shilish ma'nosi. Buni ham hozir kitobdan aynan javoblari bilan birgalikda ko'rsatib o'taman. 19. asrgacha Yevropaliklar davlatlar o'rtasida pasportsiz bemalol nima qilish olgan, sayohat qilish olgan. Demak, kimlar? Oldin ham aytib o'tib ketganimdek, bu yerda ikkita narsa muhim: zamon va albatta zamonni bilganimizdan keyin u birlik, ko'plik va negativ inkor darak gapligi, pozitiv yoki negativ. Bu yerda bizda egamiz The Europeans va could debdi 19. asrgacha va o'tgan zamonligini bizga bildirib turibdi. Bu yerda hech qanaqasiga pasportsiz yura olishgan deyapti. Demak, bu ijobiy ma'nodagi darak gap. Ijobiy ma'nodagi darak gap bo'lgandan keyin biz ikkita javobni shunchaki xatoligini isbotlay olyapmiz. Bu ham bo'lsa B va C. Nima uchun? Nima uchunki bu yerda inkor gap kabilar ishlatiladi. Va B'de bo'lsa ikkita xato bor. Inversiyaga o'xshaydi bu holat. Inversiya degani gap bo'laklari tartibini joy almashishi. So va nor mana shu mana fikrga qo'shilish ma'nosini bildiradigan ushbu birikma mavzu, ya'ni grammatik mavzu darak gap holatida kelmaydi. So'roq gap holatida kelib, darak gap ma'nosini anglatadi. Biz bilamizki, so'roq gapda yordamchi fe'l va ega joyini almashadi. Masalan, bu yerda bizga qaysi yordamchi fe'l turmaydi? Could bor. Could bu o'zi aslida qayerda kelishi kerak edi? Sarg'imcha rang bildirmay qoldi hozir. Buni oldida nor Kodisi Australians bu keşkekti. Afsuski bunu da bir yerden bırakamaz. Bunda joyida kelgan ama did bilan kelgan. Bu ham hata. Çünkü bizde yordamchi fe'l could. Yani modal fe'l yordamchi fe'l bu kelyapti. Endi ikkita javob qolyapti. So did the Americans. So could the Asians. Demek javob. Ko'rib turganingizdek. D. Nima uchun? Nimaga deganda. Yordamchi fe'l ham to'g'ri tushyapti. Nafaqat darak gap bo'lishi, balki yordamchi fe'l ham to'g'ri joyga tushyapti. Adashib ketdik-ku. Hozir bu to'g'irlab qo'yilik. Mana. Demak, javobda. Buni ham hozir kitobdan asosini ko'rsataman. Inversiya mavzusida bu. So. Mana. Demek so do I, neither do I kabi gaplarda ham teskari so'z tartibi ishlatiladi debdi. Undan tashqari bu kitobda unchalik yaxshi berilmagan bo'lishi mumkin. Mana bu kitoblarda ham o'qib chiqishni tavsiya qilaman. Qoidalar, mavzular juda ham chiroyli tushuntirilgan. Faqatgina ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilib, iloji boricha qisqa vaqtda mashqlarni bajarib shuni bajarishga harakat qilsangiz albatta o'zingizga foyda bo'ladi. Xo'p, keyingisi 9-chi savol. My book isn't in its place. Mening kitobim o'zini joyida emas. Demak, kitobim joyida emas. Someone kimdir? Bu yerdagi fe'l take ekan, kimdir uni olgan. Yoki olgan bo'lishi kerak. Bu modal fe'llar mavzusi. Yigirma uchinchi betdan boshlanadigan mana madal fe'llar mavzusini o'qib chiqishimizga to'g'ri keladi. Hozir nima deydi, o'zim tushuntirib aytib ketaman. Ama siz videoni ko'rib bo'lgach yoki kitobda test ishlab boshlagan paytda albatta ko'rib chiqishingiz tavsiya etiladi. Xo'p. Demak, was to have degan, ya'ni qilish kerak edi, ammo bo'lmagan. To be to modal fe'li rejalashtirilgan ish harakatga ma'nosi kerak degani, masalan, yig'ilish soat 6 da bo'lishi kerak edi.
Bayram saat 3'te başlanış gerek. Peki başlanış gerek. Ede yok kutlu etkendi için gösteriş tarih biraz verdi. Onun tercümesi doğru kelime. Tercümesi doğru kelime sekem. Nithev'den ise şart emas idi kılgen. Yani Nithev'teyken alışın gereği alışın gereği de almasın hem olarak ben için gösteriş. Ama bizge olgan bo'lishi kerak deb turib katta taxminda bildirar ekan must have'dan o'tgan zamondagi ish harakatga kuchliroq taxminda bildirar ekan. Would have taken to'g'ri keladimi? Yo'q, bu yerda unda ma'nosi olgan bo'lardi da shunga o'xshash tarjima bo'lar ekan. Bu yerda esa u tarjima to'g'ri kelmaydi. Xo'p. Hozir albatta buni ham ko'rsatib ketishga harakat qilaman. Might have'dan hammasi bular o'tgan zamonda ishlatilyapti. Yani. Demek must gapiruvchi to'g'rida bo'lgan taxminni ifodalash uchun ishlatiladi. Hozirgi zamon taxminini ifodalash uchun must verb, o'tgan zamondagi taxminni ifodalash uchun must have past participle debdi. Where is he? O qayerda? He must be walking. Bunu okumadık. Bu mazumuzga doğru kelmasa ekan. They must have forgotten to send us a copy of the telegram with their letter. Onlar xat bilan telegrammaning ko'chirmasini yuborishni unutgan bo'lishsa kerak. Demak, bo'lishsa kerak yoki bo'lishi kerak. Javob B. Hop, keyingisi 10-chi savol. I drink yoki don't drink. Qaysidir javob bo'ladi albatta. Anything since breakfast, so I feel very thirsty now. Bu yerda bizda noaniq paytravishlari bor. Ya'ni signal so'z ma'nosi deb aytsak ham bo'ladi. Ya'ni man qaysi zamon signal bo'layotganini bildirib keladi. Xo'p, since. Bu safar buni bu qoidani boshqa kitobdan ko'rsatishga harakat qilaman. Unda bo'lsa kitobni boshladik. Bu ko'pchilikka mashhur bo'lgan Grammarly 4-nashri va boshida berilgan The present perfect is The present perfect is used with the following time expression. Present perfect zamanı quyidagi vaqtni bildiruvchi ravishlar bilan vaqt bildiruvchi so'zlar bilan so'zlar bilan yoki birikmalar bilan ishlatiladi. Demak, ular qaysilar ekan? For, since, already, yet, always, just, ever, never, so far, today, with this, this week, this month va boshqa boshqalar. Va so'roq shakli how long, lately, recently, negations deb ya'ni inkor gaplarda ishlatiladi. Still. Va shunday ekan, javobni ko'proq aniq qaysi bo'lishi bu ham bo'lsa present perfect signal so'zi deb hisoblasak, haven't drank. I don't drink. Men ertalabdan beri hech nima ichmayman. O'zimni ichmayman deganga o'xshab qolibdi. I feel very shunday uchun men juda chanqang his qilyapman. Demak, qoidasiga e'tibor beradigan bo'lsak, signal so'zidan tashqari present perfect bu o'tgan zamonda boshlanib, hozirgacha davom etgan va yoki tugagan bo'lsa-da, natijasi ko'zga ko'rinib turgan ish harakatni bildiradi. Nima ish qilding? Hozirgacha kitob o'qidim yoki test ishladim yoki bo'lmasa Rocket English YouTube kanal videolarini tomosha qildim. Mana shunga o'xshash savollar, misollar present perfect zamoniga misol bo'ladi ekan. Va boyagi time expressionlar bilan birgalikda ishlatiladi. Wasn't drinking past continuous bu yerda qachon kecha qachondir qilayotganini ko'rsatish kerak, ya'ni aniq vaqt bo'lishi kerak edi. Didn't drink bu yerda ham xuddi shunday men kecha qilmadim bo'lishi kerak, ya'ni payt bo'lishi kerak. Present perfectda bo'lsa unaqa nima deydi paytga emas balki natijaga urg'u beradi. Past simple bilan present perfectda o'xshash tarafi ikkalasi ham o'tgan zamonda bo'lib o'tgan ish harakatni bildiradi, ammo past simpleda present perfectdan farqi past simpleda o'sha ish harakati qachon bo'lganligi va tugaganligi sezilib turadi. Present perfectda bo'lsa uni natijasi hozirga ko'rinib turadi. Shu nima dedim? Asosiy farqlardan biri mana shu. Hop, keyingisi buni ingliz tili grammatikasi rapport kitobida ham bor.
Lekin yaxshiroq tushuntirilgan kitobdan ko'rsatib o'tib ketdim. Keyingisi, do you know those people yoki person over there? Demak, bu yerda birlik ko'plik mavzusi, buni tushunib olishimiz kerak. Demak, these, those, that bizga qaysi narsa kalit so'zidek bo'lib turibdi. E'tibor bering, har bitta testda nimadir joyi borki, bizga nimani qanaqadir so'zlar va qanaqadir keylar bor, kalitlar bor. Bizga to'g'ri javobni talab qilib turibdi. Aynan o'shalarga qarab turib biz to'g'ri javobni topyapmiz. U tarjima bo'lyapti bittasida. Yoki if gaplarda if so'z kalit so'z bo'lib kelyapti yoki bo'lmasa qanaqadir time expressionlar va mana shunga o'xshash. Bu testda bo'lsa those bo'lyapti. Demak, those ko'plikdagi o'shalar okay. O'sha odamlar o'shanga o'xshash tarjima bo'lar ekan. Buni ham hozir ko'rib chiqamiz. Olmoslar mavzusi ko'rsatkich. Tish olmoslari. Mana. E'tibor beramiz uni ko'rsatish olmoslari. This bu, this bular, z u, those ular, z ta anavi degan tarjimasi ham bor. Demak, this'dan keyin va z'dan keyin birlikda this bilan those'dan keyin esa ko'plikda ishlatilgan asos va 118-bet ingliz tili grammatika kitobi. Endi bilamiz, bundan keyin bo'lsa ot mavzusi, countable, uncountable, singular, plural mavzusi. Demak, javob D ekan. Nima uchun person bo'lmadi? Person bo'lish uchun person bo'lganda z bo'lishi kerakda, ya'ni birlikda bo'lishi kerakda. Unday emas, bu yerda unaqa javob yo'q. Keyingisi peoples bo'lmaydi. Peoples degan so'z bor. Ba'zan ko'pchilik aytadi, bu grammatik jihatdan xato. Ba'zan IELTS'da yoki SEFER'da essay yozayotganda ham grammatik jihatdan xatoga chiqarib yuboradi. Bu narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Peoples degan birikma so'z bor. Peoples bu yerda odamlar emas, balki bir nechta xalqlar, o'zbeklar, O'zbekistonda yashayotgan xalqlar deb aytgan bo'lsa, peoples live in Uzbekistan, ya'ni O'zbekistonda yashayotgan odamlar, living in Uzbekistan, O'zbekistonda yashayotgan odamlar. Mana shunaqa narsa ham bor, ammo bu yerda odamlar emas, xalqlar, xalq degan so'zga ko'proq ma'no tushadi. Mana shu narsani bilib olishimiz kerak. Hop, keyingisi A foreign tourist asked me how to the bus stop. Bu yerda boyagi narsani ko'rsatmayapman hozir, albatta. Ko'rsatib o'tib ketaman va bu chalkashlik uchun uzr so'rayman. Xo'p. Yana qo'shimcha bu yerda qoida chiqib qoldi. Buni ham bilib olishimiz kerak. Bir yoki bir nechta alohida shaxslarni ifodalovchi alohidalik ustun bo'lsa, ular alohidaligi urg'u berilayotgan bo'lsa, persons emas, people deb ham ishlatsa bo'ladi ekan. Yaxshi, bu kitobdan ko'rsatishga harakat qilaman. Aniqroq, yaxshiroq tushuntirilgan. Hop.